Хайсенс тақдим етеді. Endi nima qilay? Kiring, Jahongir, kiring. Hozir, kiring. Xo'sh, tepaga bo'lmaydi. Oshxonaga ham bo'lmaydi. To'g'riga kiring, to'g'riga. Manzur? Surpriz deganing shumi? Hozir ko'rasan. Shoshmang. Hozir. Shu yerga qo'ying, Jahongir. Meni 2 soatdan keyin olib ketasiz. Manzur? Yoqyaptimi? Nima bu? Vela trenajyor. Bu hamma savollaringga javob. Qanaqasiga? Shunaqasiga-da? Voy. Alam balo narsa ekan. Avvalo erkak kishi uchun sen har doim yosh ko'rinishing kerak. Aha. Mana kim aytadi ikkalamizni sinfdosh deb? Seni qara-yu, meni qara. Meni to'rtta bolam bor, Manzur. Farishtadek bolalaringni aybdor qilma. Uy. Hamma ayb o'zingda. U. Men masalan, har kuni 2 soatdan shaping bilan shug'ullanaman. Haftada 2 marta kosmetologga boraman. Senchi? Yo'q, men haligi bekorchi emasman, Manzur. Ertalabdan kechgacha uyni ishlardaman. Ovqat pishiraman. Ha, yuzimga qattiq suraman. Ana u kuni bodring pochog'ini ham qo'yib qo'ygandim. Kecha banan pochog'ini surdim. Voy. Banan pochog'ini? Shuning uchun ham farqimiz katta. Gap bunday. Endi men aytganimni qilasan. Borib ustingga qulayroq kiyim kiyib kelgin. Nega? Ko'ylagim chiroyli-yu. Mashqlar ko'rsataman. Qulayroq kiyim kiyib kel. Manzur, yarashibdimi qizimniki? Bo'lar ekan-u, chakki emas. Demak, asosiy maqsad erini e'tiborini qaratish va muhabbatini qaytadan qozonish. Zamonaviy ayol kishi uchun ikki muhim jihat bor. Birinchisi, parvarishlangan yuz. Ikkinchisi, qaddi-qomat. Qaddi-qomatni me'yorda tutish uchun
Kuniga 2 mahal 45 daqiqadan jismoniy mashqlar bajarish kerak. Bollarim och qoladi-yu. Asrora. Qani? Ke. Mashqlarni boshlaymiz. Tayyormisan? Unda boshladik. Birinchi bo'lib nafas mashqi. Nafas olamiz. Nafasni chiqaramiz. Nafas olamiz. Nafasni chiqaramiz. Yana olamiz. Nafasni chiqaramiz. Endi asosiy mashq. Diqqatni jamlaymiz. Asrora. Diqqatni jamlaymiz. Boshqatdan. Tushunarlimi? Yaxshi. Keyingi mashqni nomi Laylak. Aha. Uy! Asrora! Tur o'rningdan. Xullas. Qadding chiroyli bo'lishi uchun 50 marta ertalab qilasan va 50 marta kechqurun. O'tir. O'tiraver. Qo'rqma, qo'rqma. Qaddingni ko'tar. Hozir mana bu yerni bosamiz. Boshladik. Mana bu yerni mahkamroq ushla. Belingni tushir. Oyoqlaringni bukma. To'g'ri tut. Harakat qil. Tezroq, tezroq, tezroq. Barakalla. Ma'ura! Zor! Ma'ura! Zor! Vaydan! Yaxshi. Yaxshi. Bo'ldi, sekinlash. O'tir joyingda. Nafas oldik. Nafas chiqardik. Yana. Nafas chiqardik. Yaxshi, dugonajon. Hammasi tushunarlimi? Xudoga shukr. Yoqdimi? Yoqdi. Faqat erimga nima deyman? Manzurani uyda remont. Biroygina sizlarnikida turib tursin dedi dersan. Keyin eng asosiy narsa erkak kishini uyga kelishini bayram qilib kutib olish kerak. Bugungi pardozingni o'zim qilaman. Qani, tush oldimga. Ketdik. Assalomu alaykum ayjon. Va alaykum assalom. Yaxshi keldingmi? Zerikmasdan o'tiribsizmi? Ha, yaxshi o'tiribman. Oyi, bugun juda ham ochilib ketibsiz. Nima, bugun qanaqadir bayrammi? Dadeni kelishi men uchun hamisha bayram. Xo'sh, fonetika kitobini yo'qligi bilinmadimi? Yo'q. O'qituvchimizga esimda qolgandek qoidan tushuntirdim. O'qituvchi xafa bo'lmadimi? Yo'q, xursand bo'ldilar. Endi darslardan so'ng har kun bir soatdan shug'ullanadigan bo'ldik.
Demak, yaxshi o'zlashtiribsan-da. Ha, ustozim menga yetib olmoqchilar. Voy, hali ustozimga repetitorlik qilaman degin? Qo'rqmang, pulga emas. Lekin tekinga ham emas. Evaziga musiqa, rasm va jismoniy tarbiyadan 5 qo'ydir beradilar. Assalomu alaykum ajon. Va alaykum assalom qizim. Yo, oyi. Tinchlikmi? Rasm chizyapsizmi? Ha. Chiroyli chiqdi. Axir rassom degan nomim bor. Men esa qornim o'lgidek och. Ozgina chidab tursang, birga ovqatlanamiz. Oyi, telefoningiz. Mayli. Qo'yaver. Jirinlaversin. Nega olmayapsiz? Ammam qilyaptilarmi? Yo'q, hamming emas. Amin akasi. Aa, dadammi? Unda nega olmayapsiz? O'zi. Deyma. Bir pas kutsinlar. Yana 1-2 marta qo'ng'iroq qilsalar, o'shanda olamiz, xo'pmi? Oyi, tushunmayapman. Dadam qilganlarda hal jiringlashga ulgurmasdan olardingiz-ku. Endi prinsiplar o'zgardi. Mana endi 3-chisi bo'ldi. Yana qilsalar, ana o'shanda olaman. Obro'yimiz shu bo'ldimi? Odamlarning eri 30 martalab telefon qilishadi. Bizniki jim. Oli, oyimni shuncha yil o'tib rasm chizishlari g'alata. Ha, juda g'alata. Oxirgi paytda oyim juda o'zgaryaptilar. Ochirib ketganlarni qarang. Qizlar, qaraylar nima olib keldim. Yana yangi kremmi? Krem bo'lganda ham shunaqangi kremki. Voy, buni narxini eshitsanglar. Shunchalik qimmatmi? Ha? Agar dadamlar bunga butun stipendiyamni sarflaganimni eshitsalar, janjal bo'lish aniq. Qani opa, bitta ko'ray. Xo'sh. Qayerniki ekan? Iyim. Shtrix-kod yo'q-ku? Keyin ustiga yozib qo'yibdim. 40 yoshdan oshganlar uchun deb. Boshladingmi aql o'rgatishni? 40 yoshdan keyin ajinlar bilan kurashguncha ularni umuman tushirmaslik kerak. Ya'ni tibbiyot tilida aytganda davolash emas, profilaktika. Ish qilib profilaktikangiz yaxshi natija ko'rsatsin. Har holda shtrix kodi yo'q ekan.
odamlarga to'g'ri maslahatlarim yoqmaydi. Nima qidiryapsan, Munis? Tushlikka nima bor ekan deb qarayapman. Tushlik tayyorlamoqchimisan? Nima? Siz oyimning mashqlarini tomosha qilib, qorningizni to'ydirmoqchimisiz? Yo'q, albatta. Undan ko'ra, sen tayyorlagan taom mazaliroq chiqsa kerak. Faqat sen nima pishirishni bilasanmi? Men hamma narsa pishirishni bilaman. Oyimga o'xshab, biror original narsa qo'shmaysanmi? Nima qo'shish mumkin? Balki karam qo'sharmiz? Yo'q, yaxshisi original emas, an'anaviy taom bo'laversin. Nima? Shirin chiqishi mumkin. Ustiga ustak, bu semirtirmaydi. Buni xomligicha men yeb qo'ya qoling. Taomni esa sen tayyorlayver. Pishgandan keyin chaqirish o'singdan chiqmasin. Men ungacha oyimning velosipedlarini tomosha qilib turaman. Zo'r bo'pti-da. Bahonada menga tekin shaping. Nimani qidiryapsiz? Mana shu kitobdan taom tayyorlagandim. Endi nomini topolmayapman. Qaysi betda edi? Nomini ahamiyati yo'q. Eng muhimi taomning mazasi. Axir bu she'r emas-ku. Aytgandek, ba'zi she'rlar ham benom bo'ladi. Bo'lmasa go'zal opam bilan oyimni chaqir. Ovqat tayyor. Bir yo'la Sharofat opani ham chaqira qolaymi? Bir pas turib chiqsalar ovqatni isitishga to'g'ri keladi. Balki chiqmaslari. Oyim chiqmasliklari mumkin. Lekin Sharofat opa? Yo'q. Qani, nima pishirding? Oyim 45 daqiqa shug'ullanib, keyin chiqar ekanlar. Mana bu kitobdan qilgandim. Hozir yeb ko'rasizlar. Oyimning o'rinlariga tuzini men tekshirib beraman. Muncha tuz pas. Opa! Nima qilding? Nimaga bu ko'piryapti, opa? Bilmadim, men tuz qo'shgandim. Bu tuz emas-ku, soda ko'pir. Endi oyimga nima deyman? Buni tezda yo'qotish kerak. Sen 45 daqiqada boshqa ovqat qilishga o'rgansan. Men ketdim. Yaxshimisiz? Keling, keling, o'tiring. Endi ochilib ketdingizmi, ha? Ha? Go'zallikda mendan o'tmoqchimisiz? Voy, bo'lmaydi. Mana, chiroylimi ko'ynagim? Juda chiroyli. Qani iloha, amin. Ilohim, dasturxoningiz hamisha ochiq, to'kin sochim bo'lsin. Hamisha shunaqa shirin taomlarni pishiringda, men kelib dasturxoningiz atrofida bezak bo'lib o'tiray. Alloh akbar. Bugun nima pishirdinglar? Kepsiz, olinglar. Xushvaqt bo'linglar. Qani? Dimlamami deyman. Rahmat.
bugun ovqatni buyin sopam pishirdilar. Ha, yeb ko'rarkanmiz-da. Oling. Rahmat. Ko'z tegmasin. Asroraxon, kechasi bilan uxlamasdan chiqdim. Ko'zlarim shishmaganmi, qarang? Yo'q, shishmagan. Voy. Haligi yangi qo'shnilar bor-ku, ko'chib kelgan. Tepamda. Voy balog'iniga uchrasin, ha? Balog'iniga uchrasin. Nega unaqa deysiz? Ana u kuni juda ham maqtayotgandingiz-ku. Qo'li ochiq ekan, tortlar berdi deb. Ha? Unda tug'ilgan kun bo'lgandi. Tortmi, kabobmi, hammasi olib chiqib berdi. Shovqiniga chidadim, indamadim. Lekin kecha soat 3 gacha taraqa-turuq qilib hech narsa bermadi qurib. Yana qaysi qo'shiq? Ding? Jazor Amir boru, oy Sorapaning qizi Jumagur, oy Sorapaning qizi Jumagur. Voy soat 3 da oy Sorapa ham Jumagul ham qizi ham o'zi ham uxlashar. Ular hayotda o'tmaydi. Boshlarim oshni oling. Uncha ishtahamam yo, mayli siz ovqatingizni yaxshi ko'raman, yeyman. Oling, osh bo'lsin. Keyin men ham bobladim. Nima qildingiz? Soat 4 da telefon qildim-da. Menga qarang. O'sha Oysora opaning qizi Jumagulni yana bir qo'ying. Rosa menga yoqdi dedim. Qale. Mana shunaqa bo'ladi. Olinglar, olinglar, osh bo'lsin, olinglar. O'zizam, ja ajoyib sizda, ha? Bilasiz-ku, uzmaguncha qo'ymayman. Kecha ko'rdingizmi Umidaxonni? Yo'q, ko'rmadim. Qayerdan ham ko'rardingiz? Ha, odam bundoq oynaga bir-bir qarab turadi. Ovqat pishirgandami, oynani oldiga kelgandami? Kim ketyapti, kim kelyapti, nima qilyapti, nima qo'yapti? Voy, kim yangi kim olgan? Voy, qanaqa o'zgaribdi? Hammasini ko'rish kerak. Axir, hamisha oxirgi yangiliklarni sizga Sharofat Sherlock olib kelmaydi-ku? Xullas, kecha bir soat oynani oldida turdim. Qarasam, Umidaxon xalta-xalta narsa chiqaryapti uyidan. Voy. Ha? Ko'chayapti shekilli deb o'yladim. Voy, sizgina yaxshi qo'shni edi-ya. Ko'chayotgan ekanmi? Yo'q. Shunchaki axlat tashlayotgan ekan. Meni esa bir soat vaqtim ketdi. O'yizam juda ajoyib sizda. Bilasiz-ku, bilmagancha qo'ymayman. Olinglar, olinglar. Rosa mazali bo'pti. Oz yana olamiz. Ha, rostdan ham mazali chiqibdi buningiz. Voy. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Tinchlikmi? Voy. Sovuq suvga qarang, sovuq suvga. Sovuq suv bormi? Nisa, sovuq suvga qaravar. Bor oyi. Bormi? Ha, bor. Voy, xudoga shukr. Demak, bugun sovuq suvga pul to'laysiz. Meni shirkatimda qarzdorlik bo'lishiga hech qachon yo'l qo'ymayman. Lekin biz o'tgan safar ko'proq to'lab qo'yuvdik. Yo'g'e? Qarzimiz bo'lmasa kerak. Qizim, ko'rsatkichni qarachi. Hozir. Ha, hozir ko'ramiz. Mana, ha, mana, o'tgan safar 500 gacha to'langan. Nechchi bo'pti? 505. Ana ko'rdingizmi? 505. 505 ha. Yana qarzimiz yo'q deysiz, Asroroxon. 5 kuba. Qancha suv bo'lishini bilasizmi? Voy, uncha ko'p ham pul bo'lmasa kerak. Toba. Ha, siz mensimaysiz-da, a? Mensimaysiz. Sizda qalarini deb boshqalar qanchadan qancha odamlar suvsiz qolib ketyapti. 5 kuba suvga qancha odam chanqoqni bosishini bilasizmi? O'zingiz bosing. O'zingiz bosing. Mayli, keyin kelaman. Itti pul yo'q. Assalomu alaykum. Olingmi uydami? Va alaykum assalom. Siz kim bo'ldingiz? Men sinfdoshi Abrorman.
Ha, Abror sen mi deng? Xo'sh, o'qishlar yaxshi bo'lib qoldimi? Yaxshi bo'lib qoldi shekilli. Olima yordam beryapti menga. Ha, a siz Olimaga yordam berayotgan ekansiz-da, ah? Ha, Abror, nimaga? Olima, yaxshimisan? Mana daftar. Mayli, bugun naxlatlarni tashlab kel. Qizim, sinfdoshingga ham shunaqa qilasanmi? Bu tarbiyaviy ahamiyatda. Zo'r boshi ishlab o'ylab qolsa. Men nega birovni chiqindisini tashlab yuribman? O'zim yaxshi o'qiganimda, uyimda mazza qilib o'tirgan bo'lardim dedim. Ha, u unday o'ylamasa-chi? Unda yuraversin, axlat tashlab. Bog'chaga yaxshi borib keldingmi, bolam? Oyi, juda ham chanqadim. Voy, o'zimni bolamdan. Ma. Oyi. Ha? Siz meni yaxshi ko'rmaysizmi? Nega unaqa deyapsan? Kim aytdi senga? Hech kim. O'zim o'yladim. Siz uydasiz. Lekin meni bog'chaga yuborasiz. Demak, men bilan birga bo'lishni xohlamaysiz. Hech ham unaqa emas-da. Sen bog'chada bolalar bilan mazza qilib o'ynagin. Yangi narsalarni o'rgangin deyman. Baribir siz meni yaxshi ko'rmaysiz. Diyor, meni ko'zlarimga yaxshilab qaraginchi. Unda nimani ko'ryapsan? Men yaxshi ko'rishingizni. Oyjon, juda ham chiroyli bo'lib ketibsiz. Men sizni yaxshi ko'raman. Men ham seni yaxshi ko'raman, bolam. Apple, cherry, banana, orange. Oli, bu oddiy so'zlarni men ham bilaman. Being beautiful is also difficult. All your knowledge appears on your face. Nima? Tushunmaganlar uchun sinxron tarjima. Go'zal bo'lish ham qiyin. Bor aqlingiz yuzingizga urib ketadi. Go'zal opa, rostdan ham uyimizda aqlga sig'maydigan ishlar bo'lyapti. Oyim dadamni suratlarini chizganlarini nazarda tutyapsanmi? Bo'lmasam-chi? 20 yildan beri qo'liga qalam olmagan oyim yarim kunda salkam san'at asarini yaratdilar. Oshirib yubording Muniz. Shunchaki oyim sandiqda changib yotgan iste'dodlarini topib oldilar. Shaxsan menga bu o'zgarishlar juda yoqyapti. Ana endi menga mos zamonaviy oyi bo'ldilar. Kengallarni ko'rdingizmi? Ha. Bo'yanganlarini-chi? Juda chiroyli-a? To'g'rimi, opa? Haligi kellar qo'zg'olani kinosida aytadi-ku. Hozirgi zamon psixologlari erning ishdan kelishini bayramdek kutib olishni maslahat berishadi. Balki oyim o'sha kinoni ko'rib
shu gapga amal qilmoqchidirlar. Ey aqlli, ko'p gapirmasdan oyim nima qilayotganlarini ko'rib kelgin. Menimcha, oyimning hamma harakatlari dadamning e'tiborlarini tortish uchun. Lekin bular befoyda bo'lsa kerak. Dadam ayollarga e'tibor beruvchilar toifasiga kirmaydilar.